Bu krovatimizga moslab, спальный krovatimizga moslab, o'ziga rangiga mos пуфик qilib berganmiz. Hali topilmadi, ishli tayyor emas. Bitganda yana bitgan holatini qo'yamiz. Bu krovatimizni ham shunaqa uchta rangda qilyapmiz. Buni ham пуфик i bor. Buni пуфик i mana shu krovatimizga moslab, o'zini rangidan bo'ldi, komplekt bo'lyapti пуфик i. Mana shu ko'rib turgan hamma ranglardan, xudo xohlasa, buyurtma asosida tayyorlab beramiz. Materiallarimizni Xitoy materialda, Turkiya materialda, Polsha materiallarida ishlab chiqaramiz. O'zinglar xohlagan rangda. Instagram sahifamizda ham ko'rishinglar mumkin, Zamonaviy mebel.